qo'y go'shti yapması. Siz eğer öğrenmekçi bolsanız yürek berip meni qo'shilib filmning davomini tug'ish ko'ring. Biz oldi bilan qo'yning so'ngaklik go'shtidan 700 gram yerlik kava, bir vas sabzi, yangyoni to'g'rab, ya'ni biroz oqbasa quliqqi, ko'k va qizilmush, pomidor, bosh piyoz, zanjil, samsoqlarni to'g'rab tayyor qilib olgandan keyin biz oldidan 1,5 kilo unga 1,5 qo'shiq pagi selib, yo'g'irib, bo'ldirib, orqadan sudani tanshab toza chaylab, uning ustiga qizilmuch meyni surib, turib bo'lgandan keyin 100 gram cho'nliqda xamirni uzib, besib tayyor qilib olib, qozonga bir cho'mich may quyib, go'shtni silib, aralashtirib, qo'rib, go'sht qizargandan keyin to'g'ralgan bosh piyozni silib, aralashtirib, zanjil, bir palqush tuz, ya'ni lazqayqini chilab, yumshagandan keyin ushoq chanab bir qo'shiq silib, to'g'ralgan sabzi, yangyo, ko'k va qizilmush, pomidorlarni silib, aralashtirib, orqadan aralashma dermekdan bir qo'shiq yejing, yangyodan 5 gram silib, aralashtirib, qo'rib, orqadan taxminan 1 kilogram atrofida suv quyib, ta'min tanshab, tuvoqni yepib, qozon qaynagandan keyin oldidan to'g'rab tayyor qilib olgan kavun silib, uning ustiga basay, samsoqlarni silib, tayyor qilib olgan xamirimiz tingandan keyin bir qat silib, chaplashib qolmaslik uchun ustiga sho'rpasini chechib, yana bir qat silib, uning ustiga yana sho'rpasini chechib, tuvoqni yepib 12 minut dumlab pishirib tayyorlasak bo'ladi. Sizningmi oilada bolalaringiz bilan jam bo'lib, mushundaq o'qitib etgan yapmini yeyingiz bormi? Sizning agarda milliy taomlar, qo'rma, har xil tamdagi so'q saylarni o'rganishga ehtiyojingiz bo'lsa, qo'llash yuzidan alt raqam yo'llab, yurak berib meni qo'shiling. Mendan haqsiz maslahat so'ramoqchi bo'lsangiz, aloqalash nomerim 13 3 9 88 09 84.